Zavod territoriyasidan uy qidirayotganlar uchun birinchi etajdan bir xonalik studiyani variant qilingan uyim sotuvga chiqdi. Xo'sh, remontlari yangi, remontdan keyin hech kim yashamagan. Kirish qismi razdельный санузел, uyni xonasi и hol bilan qo'shib kuxnyani, studiyani qilib qo'yganlar. Hamma sharoiti bor, mebellarni chiroyli qilib qo'yganlar. Kacholari ham joyida. Kvartiramiz где-то 35-30 kvadrat chiqadi. Remontini ideal qilib qo'yganlar. Razdельный санузелni ko'ramiz. Patologgacha kafet qilib qo'yilgan. Vanna qismi. Vanna qismi ham chiroyli qilib qo'yilgan. И spalnya. Spalnyasida ham chiroyli mebellar qilib, dekorativni televizonalar qilib qo'yganlar. Plus tarafi podvali ham bor. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, pastdagi nomerlarga telefon qilishlaringiz mumkin.